va jijik kutganimizdan keyin biz bu yerda yana bir nechta narsani bosib o'tishimiz kerak. Ya'ni o'zimizda qaysi ish bilan shug'ullanishimiz, qancha summaga shug'ullanishimiz, o'sha ana shu narsalar haqida to'liqroq ma'lumot kiritishimiz kerak. Shuning uchun bu yerdan hozir mana bu 5-10 minut vaqtingizni oladi deyapti. O'shani bosamiz. Bosganimizda bizga birinchi savolni beryapti. Ya'ni a few quick questions. First, have you freelanced before? Sen oldin freelancer bo'lib ishlaganmisan? Birinchi savol, sen oldin freelancer bo'lib ishlaganmisan deb so'rayapti. I have some experience. Bunisi menda tajriba bor. Men yangiman, bunda tajriba yo'q va men bu sohada ekspertman degan javoblar turibdi. Endi bu har kimda o'ziga bog'liq, har kim o'ziga mosini tanlaydi. Men I have some experience deb tanlayman va next tugmasini bosaman. Keyingi savol, what's your biggest goal for freelancing deyapti. Seni asosiy maqsading, freelancerlikdan asosiy maqsading nima deb so'rayapti. Bu yerda passiv daromad yaratish, yana pul topishni boshqa yo'lini topish, tajriba, ish uchun, ya'ni to'liq holatda ishlash uchun tajriba olish va menda hech qanday maqsad yo'q deyapti. Men bu yerdan asosan tajribani tanlayman, chunki menga o'zim dizayner bo'lganligim uchun men bu sohaga qiziqib kirganman, hech qanaqangi pul yoki boshqa narsa emas. Men asosan tajribani xohlayman va albatta chet el tajribasini. Bu juda ham ajoyib bo'lsa kerak. Hop, uchinchi savol. How would you like to work? Qanday ishlashni xohlaysan, ya'ni yoqtirasan deyapti. Bu yerda I would like to find opportunities myself, ya'ni o'zimning imkoniyatlarimni topishni xohlayman deyapti. Bu yerda esa I would like to package up my work for clients to buy. Bu как будто portfolio yarataman degan javob bo'lyapti. Menga birinchisi yoqdi va buni bosib qo'yamiz. Ya'ni I'm opening to contract to hire opportunities. Ya'ni men o'sha boshqa izlanayotgan imkoniyatlar bilan kontrakt tuzishga ochiqman degan galchkani qo'yib qo'ydim bu yerga va bu yerdan next create a profile bo'ladi. Bosamiz.